2020 yil eng keng yoyilgan manzara karantin bo'ldi. Ko'pchilik cheklovlarga amal qildi, biroq ayrimlar bunday qilmadi. Va karantinga qarshi namoyishlar paydo bo'lishiga olib keldi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti karantin odamlar orasida aloqani cheklash orqali COVID-19 tarqalishini sekinlashtirishini aytadi. Shunday ekan, ayrim odamlar uni nima uchun inkor qilishmoqda? Iqtisod. Karantin ba'zi odamlarni tirikchilik manbaidan mahrum qildi. May oyida namoyishchilar va politsiya Chili poytaxti Santiagoda to'qnashdi. Shahar hokimi tartibsizliklarda ochlik va ishsizlikni aybladi. Prezident Sebastian Pinera muhtojlarga oziq-ovqat va'da qildi. Siyosat. Gohida namoyishchilar yanada jiddiyroq aksil hukumat kayfiyatlarini niqob qilib oladi. Iyul oyida Serbiyada virus tarqalishining oldini olishga qaratilgan cheklovlar, jumladan hafta so'ngida joriy qilingan komendantlik soati namoyishlarga sabab bo'ldi. Biroq ular gohida ayrim muxolif partiyalar tomonidan boykot qilingan bahsli saylovlardan so'nggi keskin aksil hukumat namoyishlariga aylanib ketdi. Shaxs erkinligi. Ba'zilarning o'ylashicha, ularning erkinligiga har qanday holatda ham, hatto jamiyat sog'lig'ini himoya qilish maqsadida ham daxl qilinmasligi kerak. AQShda iqtisoddagi cheklovlar hamda uyda qoling degan buyruqlarga qarshi namoyishlar bo'lib o'tdi. Virusdan qo'rqadigan odamlar uyida o'tirsin. Virusdan qo'rqmasangiz, istaganingizni qiling. Bu erkinlik. Kasallarni karantinga oling va xasta bo'lmaganlarni o'z hayotini yashashiga qo'yib bering. Chunki bu Amerika. Biroq Amerika yuqumli kasalliklar bo'yicha bosh mutaxassisi buni inkor qiladi. Niqob taqish yoki taqmaslik siyosiy bayonotga aylansa, to'planish yoki to'planmaslik siyosiylashtirilsa, eng yaxshi sharoitlarda ham oson bo'lmagan kasallikni nazorat qilish yanada qiyin bo'ladi. Namoyishlar dezinformatsiya va fitna nazariyalaridan kuch oladi. Bu narsa AQSh, Germaniya, Avstraliya, Britaniya va boshqa davlatlarda kuzatildi. Karantinga qarshi namoyishlarda koronavirus borasida fitna nazariyalari ustun turadi. Garchi u yerda karantinga oid, masalan, uning iqtisodga yoki ruhiy sog'liqqa ta'siri borasida asosli xavotirlarga ega odamlar qatnashgan bo'lsa-da, ko'p hollarda pandemiya haqida xavfli va yolg'on da'volar haqidagi chiqishlar hamda plakatlarga ko'zimiz tushadi. Masalan, pandemiya afsonaligi va aslida yo'qligi yoki u 5G texnologiyasi bilan bog'liqligi haqida. Jahon sog'liq tashkiloti karantinning ijtimoiy hayotga salbiy ta'sirini tan oladi. Ammo shu bilan birga, ayrim davlatlarning vaqtdan yutish uchun uyda qolishga buyurishdan boshqa tanlovi yo'qligini ham e'tirof etadi. Vaksinalar tasdiqlandi, biroq hali ko'p joylarga yetib borgani yo'q. Ungacha odamlar gohida g'alayon ko'tarsa ham, karantin ko'pchilik hayotining ajralmas bo'lagi bo'lib qolaveradiganga o'xshaydi.